Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sous qilaman ona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men yo'qotib qo'ygan pomidoring. Iye, bu sizdamidi? Ha, yo'qotibsan, televideniyaga chiqib vahima qilasan, jar solasan. Qishloqni sharmanda qilding, sen to'y. Ha, ma, qayoqqa, rais bu? Yangi mahallani tekshirib kelay. Va bo'lag'anglar, bo'la rais bo'l kelib, hamma tomon xoramini chiqara hozir. Men o'zimni jigarlar keldi, o'ldi. Rais bu qishlog'imizga xush kelibsiz. Ya qo'yog'i daryani bo'yiga nima kelding? Mana siz kelishingiz munosabat bilan suv sport turini yo'lga qo'ydik. Hozir sizga o'lgan it baliq raqsini namoyish etadi. Indirjit, boshini qani? Bolalar, начинаем, приготовились. И Voh, qarang, ustozlar, ustozlar. Siz shuni qarang, bejir mo'tab mingini chiqarib berasiz ishda. E, darmayat u cho'kyapti. Chiqar bolalarni suvdan kelajagini o'ldirib. Rais bu man qishloqni tutqatar jag'alar polni Amerikani Kaliforniya daraxtlarida ekib qo'ydik mana. Yashnab gullab turibdi. Qarang buni. Onangni bir rais bu men bularga aytdim, sukut ishla.